Assalamualaikum, xayirlikum, qadrli YouTube kanalımız kuzatuvchilari, sizler bilan yana ayollar salomatligi va foydali maslahatlar kanali adminkasi. Demak, bugun sizler bilan yana hammada deyarli ko'pchilik juftliklarni o'ylantirib kelayotgan savollardan biri. O'g'il yoki qiz homila jinsini oldindan rejalashtirish mumkinmi? Buning uchun eng ishonchli usullar mavjudmi? Degan savollarga yana bir ajoyib usulni aytib o'tmoqchimiz. Videoni boshlashdan oldin kanalimizga podpiska tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosish ham esingizdan chiqmasin. Demak, boshladik. Avvalambor aynan istovchilar uchun o'g'il farzandli bo'lishni xohlaganlar va qiz farzandli bo'lishni xohlaganlar Telegram orqali aynan kommentariyada qoldirilgan lichka orqali murojaat qilishingiz mumkin. YouTube kanalini maxsus admin qilib yuritadi. Telegram orqali esa ginekolog oliy toifali vrach Gulnara Nabiyevani o'zlar bilan aloqaga chiqasiz. Ya'ni 2 bosqichli va 3 bosqichli murakkab usuldagi taqvim, unga qo'shib beriladigan tavsiyalar, o'g'il va qiz homila uchun maxsus parhezlar va shu bilan birgalikda homiladorlikka tayyorlovchi ba'zi bir har xil dorilar, ya'ni lecheniyalar qo'shib beriladi. Sizning organizmingiz va xohishingizga binoan. Hozirgi paytda juda ko'pchilikdan aktivlar kelyapti. Maxsus Telegram kanalimiz ham mavjud va u orqali barcha aktivlar bilan mijozlarning jo'natgan har xil quvonchli natijalari bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Demak, o'g'il va qiz farzand ko'rish uchun nima qilish kerakligi juda ko'pchilik juftliklarni qiziqtiradi. Bu savolga aniq javob bo'lmasa-da, taxmin va ehtimollarga tayangan yana bitta usuldan birini aytib o'tamiz. Buni qarangki, tarixdan boshlab ayollarni aynan tanovul qilgan mahsulotlari, mevalar, sabzavotlar, ovqatlar bularning barchasini homila jinsiga qanchalik ta'siri borligi olimlarni qiziqtirgan. Va maxsus universitetlar qoshida akushyerlik va ginekologiya klinikalari tomonidan maxsus ayollar uchun parhez e'lon qilingan. Ushbu parhezda o'z xohishi bilan ishtirok etgan ayollarning diqqatlanishining 75% o'zi istagan natijaga erishgan. Ya'ni bu har 4 ayoldan bittasi o'zi xohlagan homila jinsiga ega bo'lgan. Qiz kutganlar qizli, o'g'il kutganlar esa o'g'il farzandli bo'lishgan. O'g'illi bo'lish uchun parhezda nimalar tavsiya etiladi? Nimalar yeyish tavsiya etiladi? Choy, kofe, mevali sharbatlar, gazlangan mineral suv yoki gazlangan ichimliklar. Barcha turdagi go'sht mahsulotlari, baliq va baliq go'shtidan tayyorlangan mahsulotlar, boshoqli o'simliklar, guruch va makaron mahsulotlari, barcha turdagi nonlar, sabzavotlarning barchasi, kartoshka, qo'ziqorin, sabzi, sholg'om, bulg'or, qalampiri va hokazo. No'xat, soya, makka jo'xori, loviya, tukkakli o'simliklar, barcha turdagi mevalar, quruq mevalar. Tarkibiga sut qo'shilmagan shirinliklar, o'simlik yog'lari va zaytun mevalari. Bu bitta ishlab chiqilgan usul. Ammo buni oldiga yana ko'plab mahsulotlarni qo'sha olishimiz mumkin. Ma'lum bir moddaga ega bo'lgan mahsulotlar borki, ular erkak urug'i tarkibidagi Y xromosomaga ega bo'lgan spermatozoidlarning harakatchanligiga, ya'ni ularni uzoq vaqt yashab qolishiga to'sqinlik qiladi. Aynan shuning uchun ham parhez joriy qilingan. Ushbu parhezga kiritilgan mahsulotlar tarkibida esa aynan harakatchanligini oshirib beradigan, organizmni to'yintirib beradigan, immunitetni ko'tarib beradigan dalillar mavjud. Bular siz uchun qiziq bo'lsa, Telegram orqali murojaat qiling va maxsus taqvim asosida, parhez asosida harakat qilib bu usulni sinab ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun